Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz do'stlar, xabaringiz bor. Saxovatli qo'llar xayriya tashkiloti o'laroq Baxtli oila sari nomi ostida yangi bir loyiha boshlagandik. Va ushbu loyiha asosida urushlardan jabrlangan va uzoq yillardan beri mana bunday qochqinlar lagerida yoki bo'lmasa vaqtinchalik boshpana markazlarida hayot kechirib kelayotgan va oila qurishlikka tayyor bo'lib qolgan u, lekin iqtisodiy tanchlik sabab oila qurolmayotgan yosh o'g'il va qizlarimizni ro'yxatga olib, hozirda ularning sharoitlarini yaqindan o'rganishlik uchun ziyoratga chiqdik. Videomiz davomida siz azizlar bilan birgalikda kuyovlarimizning sharoitlarini yaqindan o'rganishlikka harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Axi Adam Abu shu ant axi? Abu Said. Abu Said? Abu Said. Abu Said ولا Abu Said? Abu Said. Abu Said. Abu Said. Abu Said shu ya'ni ma'no? Asad musagir ya'ni. Asad. Usayd. Usayd. Usayd, eyvo. Ey qulli Usayd. Ana qultu Usayd indi ma. Eh, Abu Usayd, arasi wallah. Hayakallah. Min wayn antum akhi? Ahna min Rif Idlib min Jabal Az-Zawi. Min Jabal Az-Zawi. Ali tin safra. Eyvo. Hala baytukum kif wad'u? Qasf min qasf, al-umur kulliyata 'ala al-ard. Yani nahna hunik nasha'na wa bisabab dagh yani al-qasf an-nizam wa hay. Tahajjarna nahna lawna 'ala al-shimal 'ala al-mukhayyamat. Eyvo. Kam sallakum hon bil هذه 6 سنوات. 6 سنوات. نعم. الله يكون بالعون. يرجعنا سالمين غانمين. هلا بيتكم القريب على خطوط التماس ولا عند العدو ولا؟ على خطوط التماس. خطوط التماس. خطوط التماس. هذي أنا بر برادر مزولي كيلدك برادر مزولي أبو زبير اسم الأخ شو أخي؟ ممكن يا اسم؟ أنس أحمد عثمان. أنس. برادر مزولي أنس يعني بذا كنيا بلان شاكرش كوب عادت لنا مجانك عارف ده كنيا بلان شاكرش شو ده عادت لنا يعني كشينا بولا بوسيم أبو فلان ده كنيا قوال شاده. Bu ham bir qochqinlar lageri. Bu qochqinlar lagerining ismi Rahmat qochqinlar lageri va bu birodarimiz uylanishlik uchun mana tayyorgarlik ko'rib, mana shu uyni qurishgan ekan. Uyga 1200 dollar rasxat bo'lgan ekan, masruf bo'lgan ekan. Kamsonlar xotib axi? Salli 14 shuronos. 14 shuronos. To'ralma bo'libdi, unashilganiga, lekin hali ham kelin bolani olib kelishmagan. Shu sabab ya'ni bisma tamal amr. Xudo amadi yo'q. Tamam. Birodarimiz ham shu ya'ni iqtisodiy tanchlik bo'lgani uchun imkoniyatlari cheklangani uchun hali kelin bolani olib kelib ulgurmagan ekan. Kamsonlarga xotib. Taqriban sana. Sana. Mashaalloh. Ya'ni shu sabab ya'ni sonlik sanalis samajibat ayal. Subhanalloh, ya'ni mafi, ya'ni shift inta vada ayda amli mafi. Al-wada sa'b. Alhamdulillah fa'alin al-khair mitlam ta'alkun. Ya'ni ma bi qasr. السبب انه ما في امكانيات ماديه ضعيفه جدا بس يعني ناحيه ماديه يعني ماديه جدا ما في هذا صعب كثير يعني من هذا الناحيه الله يكرم العون هلا اذا صار مثلا امر بدك تجيب لهون العيال ولا في مثلا بيت كذا هيك ان شاء الله لهون ايوه كم مواليدك اخي 1999 يعني 26 24 25 25 Bu kuyov bolamizdan birisi, ismlari Adam, 99-yil ekan, ya'ni 25 yoshda. O'zlari Kansafra degan qishloqdan, hozir Kansafra qishlog'i xatarli hudud bo'lgani uchun, ya'ni va uylari bombalangani uchun hozirda mana bu qochqinlar lagerida 6 yildan beri shu yerda yashab kelishar ekan. Unashtirilganiga 1 yil bo'lgan ekan. Shu moddiy yetishmovchilik sabab hali ayolini olib kela olmagan. Olib kelgan taqdirda ham mana shu yerda yashar ekan. Hon sekin abuk au ey abu yo memai kaman sekin. Eyvo, tamam. Bu yerda birodarimizni ota-onasi yashadi va birodarimiz ayolni olib kelgandan keyin ota-onasi bilan birgalikda shu yerda yashar ekan. Yalla bismillah. Mashalloh tabarakalloh. Alhamdulillah. Tamam, alhamdulillah. Aziz birodarlar, Aziz birodarlar, bu hozirda bir katta bir chodir markazidamiz. Ya'ni buni chodir markazi deyishligimizning sababi bu yaqinda Denis Fanari va Jigsaw degan bir xayriya tashkiloti bilan hamkorlikda bu yerda bir katta uy qurilgan, boshpana markazi qurilgan va chodirlarda hayot kechayotgan aholilarga topshirishlik uchun Baxtli oila sari loyihasi asosida bizni ro'yxatga olgan kuyovlarimizga ham bu yerdan uy berishdi. Andana mashru' مشروع البيت السعيد اسميناه البيت السعيد هو عبارة عن مساعدة يعني إعانة للمتزوجين الذين عندهم يعني إمكانيات محدودة نوعا ما
فالمساعدة مبلغ نقدي هو عبارة $500 هو للمهر طبعا. والأغراض البيت قدره $700 يعني أغراض أساسيات مو يعني كامل أساسيات. نحن يعني هاي عندنا إمكانيات نحن راح نقدم بعدين يعني الله يفتح عليكم وأنتم تكملون إن شاء الله. وفي أخير ممكن نجمع مثلا كم عروس وعريس نساوي شو زفاف جماعي إن شاء الله بإذن الله تعالى. الله يكتب أجركم يا رب. دعواتكم حياكم الله. الله يكتب أجركم يا رب. Yani mana shunday qiyin hayotda hayot kechib kelishyapti. Kuyovimizni asli tug'ilgan yeri mana Nomo shahrining Terminis qishlog'idan hozirda uylari zolimlar tomonidan ishg'ol qilinib, mana bu yerda qochqinlik hayotini boshlab o'tkazishyapti. Kuyovimiz bilan tanishsagan bo'ladi. Assalomu alaykum. Alayhi nahiy. Hayyakalloh. Alloh yahfazak ya rob. Kuyovimizni ismlari Abu Sama. Shu ism akan axi. Mumkin ya ism. Abdulloh Hariri. Abdulloh. Kuyovimizning ismlari Abdulloh. حياك الله اخي. الله يحفظك يا رب. الله يبارك فيك ويحفظكم يا رب. انت اخي اصل من وين؟ من تلمنس. تلمنس. نعم. ايوه. وهلا بيتكم تعرف عنه شيء كذا؟ جاتنا اخر الصور انه كان البيت مهدوم. مهدوم. ايوه. من الزقف من شهر الصبي. نعم. ايش صار لكم هون انتم ساكنين؟ صرنا بهذا البيت شي سنه ونص تقريبا. سنه ونص. كنا بادلب من 3-4 سنوات. aytayotganimizdek kuyovimiz Termin shahridan hozir so'radik ya'ni u yerdagi uylaringiz haqida biron bir xabaringiz bormi deb so'rasak shu uyimiz vayronaga aylangani haqida xabar keldi deb aytishdi. Bu yerda 1.5 yildan beri mana shu yerda ijarada yashar ekan. Ism Akhunar Karim. Abdul Karim Fatlani. Abdul Karim, hayakalloh akhi Abdul Karim. Antum min wen asl akhi? Min Jabal Zawi, min Kaframbil. Min Kaframbil. ايوه هلا ضيعتكم كيف مثلا قريب على خطوط التماس او عند العدو؟ ضيعتنا عند العدو. عند العدو. عند العدو. ايوه. ايش قصر لكم ساكن هون؟ صار لي 5 سنين هون. اول ما طلعتوا سكنتوا؟ اول ما طلعنا سكننا هون تحت بعدين انتقلنا على هذول. نعم. ابوك وام موجودين؟ اي صح الحمد لله رب العالمين. الله يبارك بعمرهم. وين هن وين ساكنين؟ ساكنين هاي الدار جنبنا. ايوه. عمر وايس جديد. نعم. شو عم تشتغلوا اخي؟ مثلا ابوك شو يشتغلوا؟ اخذ الوالد هذا المشروع بيشتغل في السقي وما سقي. نعم. تنظيف وسقي هيك. ايوه اشجار يعني هون. اشجار زيتون فيه. نعم. بيتكم قديم يعني فيك يعني عندك هيك مثلا تذكر شلون كان مثلا كذا هيك البيت دار يعني. البيت القديم يعني الحمد لله كان كويس بس بعد ما طلعنا هدموه. ايوه. تهدم البيت. الحمد لله. الله يرجعنا سالمين غانمين. الله, الله يفتح علينا وعليكم يا رب. اللهم انت شخص صار لك خاطب؟ صار لي 7 شهور خاطب. 7 شهور خاطب. نعم. Hozir bu kuyov balamiz bilan biroz bir tanishib suhbat qurganday bo'ldik. Kuyov balamizning ismlari Abdul Karim. O'zi Kaframil degan qishloqdan. Va 5 yil bo'lgan qishloqlari bombalangandan keyin, ya'ni uylardan quvg'in qilinib, qochqinlik hayotida mana shu yerda yashab kelishmoqda. Ya'ni bu yerda shu otalari bilan mana shu bir dehqonning yerini olib turib, shu dehqonning yerida ishlashar ekan, ya'ni daraxtlarni sug'orib, daraxtlarni tagini haydab shu ishni shug'ullanishar ekan va bir vaqtni o'zida bu yerda shu daraxtlarga bir qorovullik vazifasini ham qilishar ekan. Shu kuyov bolamizni uylarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana shu bir xona, ya'ni 20-25 kvadratdan tashkil topgan bir xona. Bu yon qismida oshxona bor. Ya'ni bu birodarimiz bilan hozir bir gaplashib ma'lumot olgan bo'ldik. Bu birodarimiz ham oldin o'zlarining uylari bo'lgan, o'zlarining imkoniyatlari bo'lgan, lekin urushlar sabab o'zlarining qishloqlarini, uylarini tark qilishlikka majbur bo'lib, hozirda mana bunday bir kapani ostida, ya'ni tomini ham ko'rishimiz mumkin, hatto bir tomi ham yani chodirdan to'sib qo'yilgan. Mana shunday kapani ostida hayot kechib kelishlikka, ya'ni qochqinlik hayotini boshlab o'tkazishlikka majbur bo'lishmoqda. Alloh taolosi yordamchilari bo'lsin. Ya'ni shu o'rinda bir aytadigan bo'lsak, o'zimizning yurtlarda juda ham bir ommalashib ketgan uylar juda ham bir ya'ni haddan tashqari ko'p isrofgarchilikka berilib, ya'ni o'tiradigan xona, yotadigan xona, ovqat yeydigan xona, mehmonxona deb turib ko'p xonadan ko'paytirib tashlagan, lekin o'zi qaraydigan bo'lsak uyda ya'ni kishilar adadi juda ham oz. Masalan, ota-onasi bo'ladigan bo'lsa 3-4 ta farzandi bor. Shunaqa. Ya'ni bu o'zimizning yurtlardagi mana shu uy joyini mana shu bir shunaqa bir natijaga erishtiraman, mana shunaqa natijaga yetaman deb turib ko'plagan yoshlarimiz uzoq yurtlarda, o'zga yurtlarda, ya'ni yosh umrlarini ota-onasidan, qarindosh urug'idan, do'st aqrobosidan uzoq yurtlarda umrlarini o'tkazishmoqda. Ya'ni qaraydigan bo'lsak, misol o'zimizda to'y marosimlarida bitta masalan kelin bolani fata ko'ylagiga misol $1000 bir ijaraga pul berganlarini eshitib qolamiz ba'zida. Lekin u $1000 misol qancha bir muhtojni, qancha bir nochorni bir ko'nglini ko'tarib, ko'ngliga bir xursandchilik olib kirsa bo'ladi.
ya'ni bu bilan biz misol to'y marosimlariga yoki bir yaxshi yashashlikka qarshi emasmiz, balki ya'ni hamma narsani bir me'yoriga qo'yib turib, ya'ni dunyodagi uylarimizni bino qilmasdan oxiratdagi uylarimizni bino qilishlikka, ya'ni e'tibor qaratsak, maqsadga muvofiq bo'lsa kerak, Allohu alam. Bu birodarimizni uylanganiga, ya'ni unashtirilganiga 7 oy bo'lgan va 7 oydan beri hali ham kelinni olib kelmagan ekan. Axil Habib, shu sabab, ya'ni sabata shuhur xotib u lissa ma tamal amr بالنسبه الى بس المال يعني واقف قدامنا انه بس المال ايوه يعني السبب الوحيد من المال يعني دغري ان شاء الله في شيء مثلا سبب لا بس المال واغراض نعم الله يكون بالعون ويفتح عليكم bu kuyovalarimiz ham ya'ni boshqa kuyovalarimizga o'xshab, o'zi ya'ni biz Baxtli oila sari loyihasi asosida 18 ta kuyovalarni ro'yxatga olib, ularni ziyorat qildik. Ya'ni kuyovalarimizning holati juda ham bir-biriga yaqin. Ya'ni birinchisi bu moddiy taraflama bo'lsa, ikkinchisi bu uy joy va uyni to'ldirish uchun ba'zi bir anjomlar. Kuyovalarimiz ham ya'ni 7 oy bo'lgan, hali ham kelinni olib kelmagan. Buni sababi shu moddiy taraflama bo'lsa va yana bir sabablari shu uy anjomlarini ba'zi bir to'ldirib bir sharoitga keltirish. Inshaalloh Baxtli oila sari loyihasi asosida bu kuyovalarimizga ham sizlarning yordamlaringizni taqdim qilamiz inshaalloh. Biz kuyovalarimizni borib ziyorat qildik. Ularning holatini o'rganib chiqqanimizdan keyin endilikda ularni uylarini jihozlashlik uchun hozirda uy anjomlarini narxnomalari bilan tanishib chiqyapmiz. Ya'ni barchamizga ma'lum, barcha mahsulotlarda ya'ni qimmat narsalar bo'ladi, o'rtabob narsalar bo'ladi va juda sifatsiz, arzon narsalar bo'ladi. Biz har bir oila uchun 700 dollar pul mablag' ajratgandik, ya'ni uylarni qisman bir jihozlashlik uchun 700 dollar pul ajratgandik. Bu 700 dollarning ichida ya'ni juda ham bir sifatsiz emas yoki juda ham bir qimmat emas, balkida shu o'rtabob, hamyonbob narsalarni xarid qilib yangi oilalarga taqdim qilamiz va biz xarid qilgan narsalar bilan ya'ni yangi bir oila ro'zg'or tebratib bir hayot kechirishlikka qodir bo'ladi inshaalloh. Bu biz xarid qiladigan narsalarimiz ichida kir mashina bor, gaz plita, oshxonaning ba'zi anjomlari, matras, parda, shunga o'xshagan ba'zi narsalar bor. Siz azizlarni ushbu loyihamizda bizlarni qo'llab-quvvatlab, urushlardan jabrlanib, hozirda iqtisodiy tanglikda hayot kechirayotgan jamiyatni bir rivoji uchun hissa qo'shib, bu loyihamizda bizlarni qo'llab-quvvatlashlikka chaqirib qolamiz. Alloh taolo o'zi bu loyihamizda tavfiq va barakat bersin. Alloh taolo o'zi barchamizdan rozi bo'lsin.